bir qush bo'lar ekanda. Uchib yurib uzoqlarga borar ekan. Bolalariga rizq olib kelar ekan. Bir paytlar keladi, xoriydi, charchaydi, qariydi. O'sha uchib borib rizq olib kelishga yaramay qolar ekan. Quvvat yetmay qolar ekan. O'tirgan joyida o'zini etidan yulib bolasiga berar ekan. Bolasini boqar ekan. Qush halok bo'ladi. Bolalar uni bo'sadi. Aslida o'sha qush siz otingiz. O'sha qush men otam. O'sha qush siz otingiz. Ularni shunaqa saqlash kerak, asrash kerak. Inson uchun qulay joy juda ham ko'p. Lekin eng qulay, eng xavfsiz, eng mazza, eng issiq joy otani bag'ri. Otangizni mahkam quchoqlaganingizda o'zingizni baxtiyor his qilasiz. Ana shu baxtlaringni ehtiyot qilinglar, otasi borlar. Ko'ziga yosh to'lgan onani ko'rsam, dadajon deb yig'lagan bolani ko'rsam, qadrdon darvoza xonani ko'rsam, dadajonim sizni eslayman. O'tirib yodlaymiz, ko'zimizda yosh, jimgina dodlaymiz, ko'zimizda yosh. Allohdan tilayman o'zimga bardosh. Dadajonim sizni eslayman. Oldimga qo'ysalar bursildoq oq non, qabartirsa agar qo'limni ketmon, bolam deb fido qilgan jon. Dadajonim sizni eslayman. Tinchlik bermas o'ksik dilimga dardlar, essiz gapirmaydi eski suratlar, yurakda yig'ilib qolganda gaplar. Dadajonim, nurli iymonim, sizni eslayman.